Tomoshabinlar dasturimiz davom ettiramiz. Urganch davlat universiteti o'tkazilgan yozgi turizm maktabi haqidagi lavha ko'rsatuvimiz davom ettiramiz. Mana shu lavha bilan marhamat. Mamlakatimizning turistik imkoniyatlardan samarali foydalanish xorijlik sayyohlar oqimining yurtimizga kelishini yanada kuchaytirishi shubhasiz. Albatta, mazkur soha rivojida kadrlar salohiyati, ularning bilimi muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Shu boisdan ham turizm sohasida tahsil olayotgan yoshlarning bilim darajalarini xalqaro standartlar asosida rivojlantirishga ahamiyat qaratilyapti. Urganch davlat universitetida tashkil etilgan yozgi turizm maktabi ham ana shu maqsadga qaratilgan. Joriy yilning 3-10 iyun kunlari Urganch davlat universiteti tomonidan hamkor oliy ta'lim muassasalari talabalari uchun o'tkazilgan yozgi turizm maktabida Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universiteti hamda Xitoyning Gansu qishloq xo'jaligi universiteti talabalari ham ishtirok etishdi. Anjumanning ilk kunida Urganch davlat universiteti rektorining ishtirokchilari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda oliy ta'lim muassasasida bu kabi yozgi maktablarning an'anaviy tarzda tashkil etilishi hamda ularga respublika va xorijiy universitet olimlarining jalb etilishi aytib o'tildi. Shuningdek, mazkur yozgi turizm maktabi O'zbekiston-Xitoy o'rtasidagi do'stlik aloqalarini yanada mustahkamlashga qaratilganligi ta'kidlanib, loyiha doirasida ishtirokchilarning universitet salohiyati, qolaversa o'zbek xalqi tarixi, madaniyati, yurtimizning turistik hududlari hamda diqqatga sazovor maskanlar bilan yaqindan tanishish imkoniyati mavjudligi qayd etildi. Xorazmda ilk bor bo'lishimiz. Kirishimiz bilanoq bizga turli laboratoriyalar, smart roomlar, yana UNICEF bilan birga tashkillashtirilgan katta ZEF loyihasi bilan tanishtirishdi. Ko'plab treninglar bo'lib o'tmoqda. Bu biz talabalarni kommunikatsiya aloqalarimizni yanada yaxshilashga poydevor bo'lmoqda. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universiteti talabalarimiz, turli xil yo'nalishdagi talabalar tashrif buyurishgan, oralarida turizm, sun'iy intellekt, filologiya, iqtisodiyot, ekologiya va huquq kabi yo'nalishlar mavjud va biz ushbu universitetda o'zimizga to'g'ri keladigan barcha sohalar bo'yicha ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bilimlarimizni oshirib kelmoqdamiz. Bu universitetda nafaqat nazariy, balki amaliy tarzda ham bilimlarimizni oshirishga imkoniyatlar yaratib berilgan. Bundan tashqari Xitoydan tashrif buyurgan mehmonlarimiz bilan ham muloqotda bo'ldik va bu kelajakda universitetlararo ko'plab loyihalarni jalb etishga foydavor bo'ladi desam mubolag'a bo'lmaydi. O'zi rivojlanish tub-tubida yotgan narsa ma'lumotlar almashinuvi hisoblanadi. Bizi aynan universitetimizning talabalari Urganch davlat universitetiga tashrif ham bejizga emas. Ya'ni bu yerda o'z universitetimiz tajribalarini Urganch davlat universitetida ko'rsatish, ularni tajribalarini olib qolish sanaladi. Ancha-muncha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bu yerdagi o'rganayotgan mashg'ulotlar bizga juda ham ko'p narsa o'rgatdik. Ya'ni bizga bu yerga kelishimizda ham aynan biz universitetimizda o'tilmaydigan alohida fanlarni qo'yishgan. Har bitta fandan alohida professor, ustozlar dars o'tishmoqda. Demak, aynan hozirda bizni xitoylik tengdoshlarimiz ham yozgi turizm maktabida ishtirok etishmoqda. Bizning Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universitetida biz talabalar, faol talabalar jamoasi bor, ya'ni student union deb ataladi uni.
aynan bizi rektor Bahodir Suyunch Mirzayev o'zlari bizni jamoani shu universitetga jo'natdilar. Faol talaba har bitta sohasi bo'yicha usta, ekologiya, huquq, sun'iy intellekt, iqtisodchi. Demak, biz bunda asosiyimiz o'zimiz yo'nalishimizni kengaytirish. Ya'ni biz bilamiz, qishloq xo'jaligi juda ham muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Biz kutgan narsa aynan shu yerda bor ekan. Yangicha qishloq xo'jaligi texnologiyalari, undagi amaliy tadqiqotlar hammasi shu yerda ekan. Biz o'zimiz kutgandan ham ko'proq natijalarga ega bo'ldik bu yerda. Demak, hozirgi kunda an'anaviy turizmdan tashqari turizmni juda ham ko'plab tarmoqlar rivojlanmoqda. Yurtimizda eng mashhur shaharlardan Samarqand, Buxoro, Xiva hisoblansa, nafaqat bu bilan cheklanib qolmasin, balki agrar turizm, demak, tibbiyot turizmi, sanoat turizmi, undan tashqari keyin gastronomik turizm, eksterminal turizm ham hozirgi kunda rivojlanib bormoqda va mana shu turizmlarning rivojlanishida biz yoshlarni o'rni bu yerda katta bo'lmoqda. Bir hafta davomida o'tayotgan yozgi maktabda biz turizm haqidagi juda ham ko'p bilimlarga va tajribaga ega bo'ldik. Shundan so'ng yozgi maktab qatnashchilari reja bo'yicha mashg'ulotlar va boshqa tadbirlarda ishtirok etishga kirishdilar. Anjuman dasturga muvofiq ishtirokchilar uchun O'zbekiston tarixi yuzasidan ma'ruzalarga ham keng o'rin berilgan. Biz Gansu qishloq xo'jaligi universiteti talabalarimiz O'zbekistonga ilk marta kelishimiz va bizni mas'ullar juda iliq kutib olishdi. Bizda yurtingiz haqida ijobiy taassurotlar qoldi. Biz O'zbekiston haqida eshitganmiz. Tarix darslari orqali ham Markaziy Osiyodagi tarixiy shaharlar jumladan Xiva haqida ham ma'lumotlarga egamiz. Yozgi turizm maktabi orqali eski shaharlarni o'z ko'zimiz bilan ko'rishga muvaffaq bo'ldik. Yozgi turizm maktabi ishtirokchilari Bog'ot tumanidagi 3000 yillik tarixga ega Qalajiqqal'a ekoturistik shaharchada ham bo'lishdi. Qal'a tarixi va Sho'rko'lning shifobaxsh xususiyatlari haqida ma'lumotlar berildi. Yozgi turizm maktabi ishtirokchilari Ko'hna Xiva shahrini ham sayohat qilishdi. Gid hamrohligida Ichanqal'a majmuasidagi ziyoratgohlar, muqaddas qadamjolar, tarixiy obidalar, yodgorlik majmualari, muzeylar bo'ylab ekskursiya mehmonlarda o'ziga xos taassurot qoldirdi. Tariximiz haqida qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Hello everyone. Hammaga salom. Mening ismim Lu Jingyao. Men Gansu qishloq xo'jalik universiteti talabasiman. Yozgi turizm maktabida ishtirok etayotganimdan xursandman. Xiva shahrini sayohat qildik. Mening fikrimcha, bu yer juda chiroyli shaharlardan biri bo'lib, u juda katta va g'aroyib ekan. Gidlar bizga ushbu shahar tarixi haqida aytib berishdi. Bu shahar dunyoning qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar, kelib ko'rishga arziydi va men yana kelishni niyat qildim. Shuningdek, Ko'hna Xorazmning o'ziga xos milliy hunarmandchilik namunalari ham mehmonlarda qiziqish uyg'otdi.